kecha Isroildan kelgan BB Netanyahu UNda, BMTda chiqib gapirgan nutqi mani juma xutbasiga qilgan ma'ruzamga sababchi bo'ldi. Shu darajada gapirdiki, tarixni bilmagan, u Falastin asli qayerdan nima bo'lganligini bilmagan odam shu odamni eshitsa agar haq gapni gapiryapti. الذي أنزلت من عنده السور والحمد لله أما بعد يا عمر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بونجي موزوز terminologiya. Ya'ni termin o'zi aslida grekcha terminus so'zidan olingan bo'lib, chek chegara, ya'ni chek chegara degan ma'noni bildirar ekan. Va u fan, texnika, qishloq xo'jaligi, san'at va madaniyat sohasida xos so'z hisoblanib, buni ko'pchilik ishlatadigan, bizlar hayot davomida ishlatadigan terminlar va bir majmuasi terminologiya. Va shu terminologiyani ishlatish qobiliyati, kim tomonidan qanday ishlatish va buni tarixi borib jannatdan boshlanadi. Ana shu tarixdan aytmoqchiman inshaalloh. Alloh taolo Odam alayhissalomni va Havva onamizni yaratgandan so'ng butun narsalarga ruxsat berdi-yu, birgina daraxtga "Vala taqroba hazihi shajara" dedi. Mana shu daraxtga yaqinlashmanglar dedi. Lekin shayton kelib, mana shu terminologiyalarni PhD'sini olgan professori, doktori shayton kelib o'sha daraxtni, bu daraxt shajaratul xuld daraxti. Ya'ni shajara degani daraxt, xuld doimiy tugalmagan, ya'ni tugalmaydigan daraxt. Nima deydi o'zbek tilida? Mangu, ha. Mangulik daraxti. Mangulik daraxtidan ye deb vasvasa qildi. Xo'p, ana shu yerda shaytonni vasvasalaridan biri terminologiyani ishlatdi. Bu agar yesang Allohning g'azabiga duchor bo'lasan, ye demadi, nomni o'zgartirdi. Daraxtni shajaratul xuld deb nomladi-da, vasvasa qilib yedirdi. Ana endi bu makkorlarning hilasi terminlar bilan ishlatilgan ekan. O'sha hilani termin orqali ishlatar ekan-da, buni boshini shayton yaratib berdi. Bu uslubni, strategiyani. Xo'p, ana shu terminlarni har bir payg'ambar o'zini makonida, zamonida payg'ambar bo'lib kelib, Alloh taologa bo'yin sunishga da'vo qilib, qulu la ilaha illalloh. Ey insonlar, Allohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq ma'bud yo'qligini tan olinglar deb kelishdi. Va bu terminni arablar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qurayshga, Makkaga kelganlarida aytganlarida badaviy biduinlar deymizu, arablar arab tilini juda ham yaxshi bilganligi uchun da'voying nima dedi? Nima deb, ya'ni chiqyapsan? Nima qilib da'vo qilyapsan? Shu la ilaha illalloh deganlarida badaviy arablar aytishdiki, bunaqa bo'lsa sen bilan arablar ham, ajamlar ham urushadi dedi. Qayerdan? Chunki ular mana shu terminni qanchalik chuqurligini, bu insonlarni ag'dar to'ntar qilib tashlaydigan uslublarini, maslaklarini qilib tashlaydiganligini bilgan badaviy arablar aytdiki, san bilan arablar ham, ajamlar ham urushadi dedi. Va haqiqatdan shunaqa bo'ldi va haqiqatdan shunaqa bo'lyapti va qiyomatgacha kim shu kalimani ustida tursa, haqda tursa, mana Robbim Alloh deb tursa, u bilan urushiladi qiyomatgacha. Xo'p,
Lekin afsus bilan aytamizki, ba'zi musulmonlar shu kalimaning nimaligini bilmaganligi uchun, la ilaha illallohning chuqur ma'nosini sezmaganligi uchun har xil terminlar chiqib qolsa shaytonning shogirdlaridan. Ana shu terminlar orqali adashib qolyapti. Xuddi Odam alayhisalomni adashtirgandek, shajaratul xuld deb insonlarni ham jin va insonlar shaytonlari adashtirishyapti. Ana endi shuni olim Ibn al-Jawziy rahimahulloh Talbis Iblis degan kitoblari bor, shaytonning hiylasi, ya'ni xutuvatlari degan kitoblarida, bu juda ham chiroyli katta kitob u. Shu yerda mana shu termin bilan nomlarni almashtirish bilan hiyla qiladigan shaytonning uslublarini ham o'rgatganlar. Va haqiqatdan ham shunaqa. Bir kun Imom Buxoriyda va Muslimda kelgan hadisda Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis, mashriqdan, ya'ni Bani Tamimdan ikkita kishi keldi. Ikkita kishi keldi. Ular Husayn ibn Badr va Amr ibn Ahtam degan kishi kelib, odamlarga kalom so'zladi, bayon qildi. Va shu darajada orator ediki, ular odamlar lol qolib, sehrlanib qolishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, inna minal bayani lasihron, ya'ni lasihron ta'kid bilan albatta sehr bor dedilar. Nima degani bu? Sehr degani bu jodu, magiya emas. Shunaqa darajadagi bir strategiya, uslub, taktika, oratorlik qobiliyati borki, bir kishi bayon qilsa, shunaqa oratorlar bor, o'tirgan joyingizda sizni yig'latadi. Shunaqa darajada qiladiki, sizni ongingizni almashtiradi. Dunyo qarashingizni yo yomonlikka, yo yaxshilikka o'zgartiradi. Bu ana shu ma'nodagi sehr dedilar. Ana endi shu terminologiyada ham shaytonning uslublari bor. Shayton eng katta darichalari, insonga kirish darichalari ikkita bo'ladi. Birinchisi shubuhat, ikkinchisi shahvat. Shubhalar va shahvatlar darichasi bo'ladi. O'sha darichadan yo bunisidan yo unisiga harakat qiladi. Bu rukunlari. Kirgandan keyin u yerda derazalari bo'ladi. O'sha derazalarini ochishni uslublari bo'ladi, u terminologiya. Kishini rom qilish, kishini bir yo'ldan boshqa yo'lga o'zgartirish, haqni botil qilib, botilni haq qilib ko'rsatadigan terminlar bor, odamlar shunga ilinadi. Va uni oqibatida ko'p narsalar bo'lib keladi. Buni agar bu aslida juda uzun masala, uzun dars, tarixdan olib kelsangiz, xavorijlardan, mana shu shaytonning xutvalaridan Ibn al-Jawziy xavorijlardan keltirganlar, bizlar ustozimiz doktor Bilal Hafizahulloh bilan bu darslarni kitoblar yozganlar o'tganmiz. Xavorijlarni o'tgan qilgan xatolari, keyin Mu'tazililarni qilgan xatolari, keyin Shiyalarni qilgan xatolari, hammasini tagida terminologiya o'tadi. Ahli baytni muhabbati. Kimni termini bu? Rahmat. Alloh taologa tashbih bermaslik kerak. Alloh taoloni osmonda demaymiz, Alloh taoloni eshitdi demaymiz, qo'li bor demaymiz. Degan toifani terminologiyasi kimlar ular? Mu'tazililar. Mu'tazililar. Va xavorijlar ham xuddi shunaqa. Har birini tagida terminologiya yotadi. Shayton o'sha terminologiya bilan almashtiradi. Va hozirgacha. Aqidasi buzuq, qo'lida avtomat tutib, musulmonlarni qatl qilayotganlarni aqidasini eshitsangiz agar, yo Qur'on oyatlaridan o'zi olgan, o'zini xohlagan joydan, hech qanaqa sharq salaflarni aqidasi fahmidan tashqari o'zi olgan. Tagi xullas ana shu shubhalarni ham terminologiya orqali shayton kirgizadi-da shubhalarini. Xullas ana shuda ikkita katta nimasi bor ekan, eshigi bor ekan, mana uchida kirib ketadi. Mana shu darsni menga turtki bergan nutq kecha Isroildan kelgan Bibi Netanyahu UNda, BMTda chiqib gapirgan nutqi meni juma xutbasiga qilgan ma'ruzamga sababchi bo'ldi. Nima uchun? U qilgan nutqda ana shu terminologiyalarni o'zgartirib
shu darajada gapirdiki, ya'ni uni agar tarixni bilmagan, u Falastin asli qayerdan nima bo'lganligini bilmagan odam shu odamni eshitsa agar, yoshlar ko'pincha ingliz tilida haq gapni gapiryapti deydi. Haqiqatni gapirdi deydi. Nima uchun? Chunki ana shu terminologiyani juda qattiq o'zgartirib yubordi. Buni inshaalloh eshitasizlar, men oxirida biroz misol keltiraman. Endi men shu terminologiyalarni o'zgartirganda siz u biz shu darajada kirib ketganmiki, ketganmizki, uni agar bir kishi chaynab biroz sharhlab bermasa, bu haqiqatdan noto'g'ri narsa ekan-ku, deydigan darajaga keldik. Musulmonlarning ahvoli shuda hozir. Men ba'zi misollar keltiraman, dunyoviy, masalan, aqliy, diniy, har xil ko'rasizlarki, insonni shayton shu darajada olib borgan. Xo'p. Mana Amerikada yashaymiz, ko'pincha ko'p odamlar savol beradi. Bir narsa olmoqchi bo'lsa, bir narsaga erishmoqchi bo'lsa, bu yerda deydi, credit history, ya'ni kredit tarixi kerak bo'ladi va unda sizga kredit, ya'ni o'sha foizga pul olishingiz kerak bo'ladi. Buni olmasangiz bo'lmaydi deb riboga sizni bog'lab qo'ymoqchi bo'ladi. Shunaqa struktura bu yerda, shunaqa yasalgan. Va shu riboni men ingliz tilida ham aytdim juma xutbasida, ilgarida usury deyilardi. Usury bizda qanday ribo, protsent, ribohur desa agar pozitivmi, negativmi bu? Negativ, nima deyapsan, men qanaqa ribohur deydimi odamlar? Mana shu terminologiyani almashtirib interest dedi. Saning foydanga, sani interestingga deb shayton sabab bo'lib, bu yerda hozir kredit olsa interest deydi. Hatto shu darajada ketdikki, arab davlatlarida banklardan pul olsangiz foida deydi. Foida. Ribo demaydi. Foyda. U sizning foydangizga. Mana bu qarzni oling, u sizning foydangizga. O'zingizga bu foyda. Deb terminologiyalarni o'zgartirishni boshlagan. Nimaynikini oling hozir. Hozir men bitta-bitta o'tamiz. Masalan, zino desa, zino, zinokor dema. Boyfriend, girlfriend. Mana nima deydi? O'g'lim, qizim deydimi, shunaqa deydimi? O'rtog'im, o'rtog'imizlar. Qo'y, nima qildi? U zinoga eshik, qanaqa zino? Birga o'qiymiz. Ham sinfim. Hech narsa emas. Degan ma'nolar boradi. Qarang. Ya'ni qaysi sferada oling? Mana misol qiling. Isrof terminini sinonimi bor. Isrof desa, ya bizlar musrif emasmiz. Alloh taolo aytayaptiki, ya bani adam xudu zinatakum inda kulli masjid kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yegin, ichgin, kiygin, faqat isrof qilmagin. Isrof qilguvchilarni Alloh yaxshi ko'rmaydi degan. Musrif desangiz, qanaqa biz isrof qilmaymiz deydi. Xossatan bizni urflarda isrof terminini sinonimi nima desangiz, orzu havas. Orzu havas deb nom ostida yashiringan, quloqqa yaxshi chalinadigan terminologiyani shunday almashtirib, ana to'y qilamiz. To'yda masalan har xil otarchilarni chaqiramiz va u yerda bir 8-9 xil avqat qilamiz. O'yinchilar chiqadi, boshqacha. Ha desangiz, orzu havas. O bu isrof. Qanaqa isrof? Bu orzu havas. Deydim. Yana bizni urfimizda masalan fahsh munkarni sodir bo'ladigan joyining sinonimi nima desangiz, to'yxona. Aroqxona, sharmandaxona, xilvatxona, barcha yomonliklarni buzadigan buzg'unchi xona deb nomlasangiz to'g'riroq bo'ladi. Lekin shayton terminologiyani olib kelib to'yxona dedi. To'yxona, qasar, qusur, o'yin, zino, taloq, rashk ortidan keladigan ko'p vahshat, dahshat narsalar o'sha buzg'unchi xonada bo'ladi, lekin uni nomi qanaqa? To'yxona. Murodxona. Nomni qarang. U murodxonaga qarab buzuq xona u. Masalan, bu gaplarni bizlar, men shaxsan jasadimdan o'tkazganim uchun, shu sohada 10 yil yurganim uchun aytayapman.
tavba qildim alhamdulillah chiqib o'sha najosatdan chiqib ko'rib qanchalik sassiqligini bizlarni o'sha paytda yoshligimizda to'yxona deb olib kirib o'yinchilaru raqqosalaru har xil qiliqlaru o'yinlar patar-patar shaytonlanishlar doira chalishlar qiliqlarni qilib ha desangiz to'yxona murodxona deyishadi. Endi sekin-sekin chiqib ketamiz inshaalloh. San'at va madaniyat. Bu terminlarni ko'pincha ana shu san'at va madaniyatni o'ta madaniyatsiz odamlar, xususan san'atkorlar chiqib olib, qo'lida tor bilan onam derman, otam derman deydi-yu, otasi xor, onasi xor. Jannat jahannamdan gapiradi, zino qilma, falon qilma, namoz o'qi deydi. O'zi benamoz, zinokor, aroqxo'r, nashaban, o'ta ketgan aldoqchi. U va tepada u san'at va madaniyatni boshqaruvchisi u. Madaniyatni boshqaradiganlar o'ta madaniyatsizda. Ajoyib. Bu terminologiya. Eng razil insonlarni shayton tepaga chiqarib, madaniyatni o'rgatadigan san'atkorlar dedi-da. U va fohishalikni, u zinoni, u kiyinishini, gapirishini, qoshi ko'zini qarang. Lekin shular madaniyat sohiblari deyishyapti. Va yoshlar o'shalarga taqlid qilishyapti. Ruschasida kultura bo'ladi bu. Dom kulturalar bo'lardi, bizlar borardik dom kulturalarga. O'sha hayratda qolardik, u kulturadan k harfi yo'q bu yerda. Madaniyat uylari bo'lardi. Borardik bizlar yoshligimizda, lekin yo'q u narsa. Endi ko'z zinosini sinonimi nima desangiz, hozirda kino va kliplar. U ko'z zinosi dema, u kino. Klip ko'ryapmiz. Ikkita yalang'och o'pishib, har xil faxsh mukarlarni qiladi, kameraning oldiga kelib har xil qiliqlar qilib. U qanaqa ko'ryapsan uni farzandli klip u. Qarang. Terminologiya shunday o'zgartiryapti. Ko'z zinosi emas, klip, kino. Madaniy hordiq, ha, ana shu madaniyat sohiblarini madaniyatli ishlarini qo'shtirnoqchidagi ko'rib madaniyatingizni hordiqlarini chiqarib kino deydi. Hatto mana shu narsani tadqiqot qilayotgan paytimda, research qilayotgan paytimda bitta narsaga ko'zim tushib qoldi, bitta narsa chiqdi. Quloqlarimga, ko'zlarimga ishonmadim, lekin chiqib qaradim. Mana sizlar ham ko'rasizlar, xohlasangiz yuboraman, lekin ko'rmanglar. qalampir.uz da aytishyapti, qarang. O'zbekistonlik fohisha qiz haqidagi film Cannes festivalida mukofotlandi, deyapti. Amerikalik rejissyor, prodyuser, esdan chiqib ketdi o'sha shaytonni o'sha madaniyat sohiblari amerikalik o'zbekistonlik fohisha qizni filmini komediya ya'ni komediya qanaqadir drama qilib ves dunyoga ko'rsatib va Cannes festivalida mukofot olibdi. Mana shu haqida qalampir o'z yozgan, mana iqtibos keltiryapman. O'zbek qizining bunday talqin etilishi va butun dunyo kino ekranlarida millionlab tomoshabinlarga shunday taqdim etilishiga madaniyat va kinematografiya vakillari qanday munosabat bildiradi? O'zbek qizini dunyo ko'rdi, ko'rar ekan endi. Men alhamdulillah men ko'rmadim, lekin shu narsani aytyapman. Har holda o'zbek qizi haqida doim ham film suratga olinib, kanda namoyish etilmaydi. Palma yaprog'i bilan taqdirlanmaydi. Ushbu filmdan so'ng qolgan taassurot butun dunyo tomoshabinlarida o'zbek qizining stereotipi deydi-yu, stereotipi sifatida shakllanib qolmasmikan degan savol o'ylantiradi. Endi qarang. O'zbek qizini fohishaligini va u qanday pul ishlab, qanday nimadir qilgan ekan shu kinoda bir qoyilmaqom qilgan bir narsani, bilmadim nimani chiqarib festivalda birinchi o'rinni oldirdi, deyapti. Endi qarang. Buxoriylar avlodining qizlarini AQShda, Brooklynda xosatan, Nyu-Yorkda o'sha fohishalik qilib yurganliklarini kino qilib, Cannes festivaliga chiqarib, yutuq qilib, g'olib qilib ko'rsatib, Buxoriylar avlodini qizlarini sharmanda qilish uslublarini kino orqali boyinagi
terminologiyani shunday o'zgartirib, rasvosini chiqaryapti. Va uni bu shunchaki kino deb ko'rib, qarsak chapaq qilib zo'r bo'pti, yig'lab, mashalloh, kino bo'lsa mana shunaqa bo'lsin-da deydigan o'zbek buxoriylar avlodi ham bor ekan vatanimizda. Boshqacha qilib aytganda, terminologiyalarni o'zgartirsa, insonlar uni olqishlash darajasiga ham borishar ekan. Zinoni. Mavzudan biroz chetroq bo'lsa ham, hozir ismi kelib ketdi. Shunaqa fohishaxonalar agar bo'lsa, men bu tarafni masalan o'zbek qizlarimiz farishta demoqchi emasman. Kamchiliklari bor, o'ziga yarasha xato kamchiliklar bor. Alloh isloh qilsin. Lekin erkaklar, o'zbek, masalan O'zbekistonda bo'lgan o'zbeklar, tojiklar, bizni yurtdan chiqqanlar bunaqa narsaga rozi bo'lish mumkin emas. Bu darajaga jahon miqyosiga chiqarib kino qilib, kinoning asl maqsadi o'sha millatni xor qilib, yer bilan yakson qilib bosib olish, asli tagi shunaqa. Bunga ruxsat bermasligimiz kerak va shu yerlarda shunaqa narsa bor deb quloqqa chalindi. Bir necha marta odamlar xitob qildi, shu narsani yopilishini talab qildi. Bir choralar ko'raylik deb. Agar kimning qo'lida bo'lsa, sharoit bo'lsa, mana eshitayotganlar, ko'rayotganlar qo'lida qalam, qog'oz bo'lsa, shuni yoptirishga qo'ldan kelgancha harakat qilish kerak. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Alloh taolo yomonlik ishlarda yordam xizmat qilmanglar, yordam qilmanglar degan. Ana shuni oldini olishimiz kerak inshaalloh birgalashib. Xo'p, endi xuddi shunday diniy terminologiyalar. Din ichida ham shayton alayhi lana terminlarni shunday o'zgartirib, ikkita birodar birga katta bo'lgan, birga ta'lim olgan, bir kitoblar o'qigan, bitta Qur'oni bor, bitta payg'ambari, bitta ilohi bor, bitta masjidga qatnaydi, lekin ba'zi fiqhiy masalalarda shayton kirib olib, shuni terminologiyani shunday o'zgartirib, ikkitasiga ikkita quloqiga qilsa agar ikkita birodar dushmanga aylanyapti. San faloni, san chunoni. San menga yaqinlashma, nega yaqinlashyapsan? Hatto shu darajaga bordiki, masjidga kelib namoz o'qiyotgan va amin degan birodarini og'ziga shunaqa solib yubordi, bittasi Qozog'istonda uchib ketdi u birodar. Nima gunohi desangiz, amin degani uchun. Chunki bu terminologiyani shayton 100 yildan beri ishlatib, bular vahobiylar deyapti. Bular salafiylar. Bular diniy fundamentalist. Bular ekstremist, terrorist va ist qilib hokazolarni qo'shib terminologiyani ishlatyapti. Tarqat bo'lish uchun nimaiki bo'lsa, hatto mazhablar, aslida fiqhiy mazhablar allomalarni o'sha mazhablarini olib, ikkita birodarini yo ikkita jamoat yo ikkita davlatni shunday bo'lib tashlayapti. Ikkovi ham namozga kelgan, ikkovi ham namoz o'qiyapti. Lekin biri-biriga dushman qilib qo'ydi o'sha terminologiyalar sabab. Sen faloni deydi, tamom. Ana endi siyosiy doirada ham terminologiyalar bor. Mana shu Benjamin Netanyahu, uni Bibi Netanyahu deyishar ekan. Alloh taoloni la'nati bo'lsin bunaqa bibilarga. Chiqib BMT, ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkilotida nutq so'zlayapti. Ikkita karta ko'rsatyapti. Bitta karta Map of the Blessing and the Map of the Curse deyapti. Ya'ni baraka xaritasi va la'nat xaritasi. U qilayotgan ish, Isroil va qilayotgan ishlar baraka ekan. Butun musulmonlar, jumladan Eron, boshqa nimalar qilayotgan ish la'nat ekan va ularni xaritasi bor ekan. Kim agar o'shalarga yordam qilsa, o'sha tarafda bo'lsa, la'natlangan ekan. Kim agar Isroil tomonida bo'lsa, barakalangan ekan. Va shu darajada gapiryaptiki, o'sha chiqqandan so'ng hamma chiqib ketdi u yerdagi davlat vakillari chiqib ketdi, lekin ular xos auditoriya olib kelib, bir klonlarni tepaga qo'yib, qarsak chapaq qiladigan, xos pul bergan nayomni chapaq qarsakchalarchilarini olib kelib, har bir gapida ular tepadan qarsak chapaq qilib turadiganlarni olib kelishdi. Har bir nutqida terminologiya ishlatyapti. Chiroyli qilib,
terminologiyani ishlatib, men boyina yo'q boshda aytdim, yosh bola agar bilmasa tarixni, shu shaytonni alayhi la'nani gapini eshitsa, bu haq gapiryapti deydi. Chiroyli qilib keltiryapti. Xuddi Bushni gapini gapirdi lekin. Either you're with us, either you love freedom and with nations which embrace freedom, or you're with the enemy. There's no in between. Hozirda CIA, FBI va davlat idoralarida ishlaydigan intelligence departmentlari shunaqa terminologiyani o'zgartirgan, shunaqa darajadagi, masalan, Isroilni qotillari g'eroy, komandos deyishadi. Falastinni jangchilari terrorist. Davlat qotillari borib davlat shu davlatlarni qatl qiladiganlar, ozodlik kurashuvchilari. Lekin o'z vatanini himoya qiladigan musulmonlar terrorchilar, jihodchilar. Bir paytlar bosmachilar bo'lar. Qarang, CIA odamlarni hozir o'ldirmaydi, odamlarni neutralize deydi, neytrallashtiradi. We're not killing people, we're neutralizing people deydi. Terminni qarayapsizmi? O'sha, lekin neytrallashtirish bilan o'ldirishni farqi quloqqa qanday chalinyapti? Neytrallashtirish desa, ha, neytrallashtiryapti-da deydi. O'ldiryapti, o'ldiryaptimi? Ikkovi bir narsa. Lekin terminologiyani almashtir. Hukumat xalqqa yolg'on gapirmaydi, ular dezinformatsiya qilishadi. Dezinformatsiya, ya'ni yolg'on gapirmaymiz bizlar, shu dezinformatsiya qilamiz. Terminologiya. Hamma joyda qarang, terminologiya. Xo'p. Endi bu kitob, Tablis Iblis degan kitob juda chuqur kitob. Oxiri maqsad nima? Qanday qilib shu yo'ldan chiqib ketishimiz kerak? Desa bitta misol keltiramiz ulamolardan bitta. Salaflarda shu narsa bo'lmagan. Ularda ham yahudlar kelib har xil makrhilalar qilgan. Namozlaring qabul bo'lmadi, qiblalaring o'zgardi, ya'ni farzandlaring g'ilay tug'iladi. Har xil terminologiyani o'sha paytda ham yahudlar ishlatgan. Jang qilish uchun, hila qilish uchun. Nima uchun ular bu terminologiyalarga xuddi siz u biz aldanib ketgandek aldanmadi? Desangiz, bitta kalima. Ular La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni qalb qalbidan ilmini bilgan edi. Nimaiki kelsa, ular shu La ilaha illalloh filtridan o'tkazgan. Quloqqa kiravermagan ularga. Allohdan o'zga sig'inishga iloh yo'q. Yo, mana shu narsani havoi nafsim xohlayapti bo'lsa ham La ilaha illalloh. Ustozim shu narsani deyapti bo'lsa ham La ilaha illalloh. Mana shu savdoda shunday qilish kerak. La ilaha illalloh. Davlat, siyosat, Quraysh o'ldiradi, qatl qiladi. Qima, hijrat qima. La ilaha illalloh. Nimaki sohada ularga bir narsa kelsa, ular Allohdan o'zga sig'inilishga loyiq haq ma'bud zot yo'qligini bilganligi uchun ularni shayton terminologiya bilan aldolmagan. Ana shu eng muhim asl maqsad. Bizni maqsadimiz bu darsdan La ilaha illallohni qalb qalbimizdan bilish, uni shartlari bor. U qachon qayerda ishlatish bor. U masalan bu davlatga kelsak La ilaha illalloh, boshqa davlatga borsak boshqa iloh. Uyga borsak boshqa iloh, tanho qolsak boshqa iloh, ayol bilan bo'lsak boshqa iloh, bozorga borsak umuman ilohsiz. Xohlagan ishimizni, savdoyimizni qilamiz. Agar bunaqa bo'lsa, siz ana shunga loyiq shayton kelib shunday almashtiradi terminologiyani, ishiga kirib ketasiz. Kirib ketamiz, kirib ketayapmiz ham hozir hammamiz. Hammamiz shu kemada. Bu o'ylamang, gapirayotgan odam ko'p narsani bilyapti yo bildi degan ma'noda emas. Juda ham fitna, hamma tomonlama. Xos PhD'lar ishlaydi, PhD doktorlar ishlaydi. Shu terminologiyalarni almashtirib kitoblarda bolajonlarga o'z LGBT, masalan, har xil havoranglarni onga kirgizish uchun ular ishlaydi. Terminlarni almashtiradi. Masalan, ilgarida gay, lesbian, qanaqadir g'alati nimalar bo'lsa, hozir ular boshqa terminlarni ishlatyapti. Masalan, jonni ikkita gay dadasi bor demaydi kitobda. Jonni ikkita chiroyli dadasi bor deydi.
Jonning ikkita dadasi degan kitobcha. Jon ichida aytayapti, mana ikkita dadam bor, sher qilib. Bittasi mani yuvsa, bittasi taraydi, bittasi avqol qilsa, menga bittasi qaraydi. Qofiya bo'lyapti. Taraydi, qaraydi, o'qiydi, o'qiydi deb. U yosh bola o'qib, "Ye zuru" dedi. Men ham katta bo'lsam, shu ikkita dadali bo'laman, deydigan kallasiga singdiradi bu narsani. Afsus qilib aytamizki, insonlar shunga aldanib, botqoqqa botib, oilasi bilan mana kinolarni gapirdik, kliplarni gapirdik, to'yini gapirdik, ichidagi isroflarni gapirdik. Nimaynikini oling hayotingizda? Nimaynikini oling? Shunday ayting siz, tagi shunday terminni shunday almashtirgan shayton. Bizlar shunga rom bo'lib, mahriyo bo'lib, bu san'at deyapmiz. Fahshini ko'rib, kinoni ko'rib, bu kino deyapmiz. Aktyorlar nima qiladi deding? Aktyorlar. O'sha kinoda o'ynaydigan aktyorlarni shayton shu darajada mahliyo qilganki, u qiladigan fahsh munkarlarini bemalol qilib xalqqa ko'rsatib, uni eri ham tomosha qilib, mazza qilib, u xotining, yo bu aktyorlik san'ati bu deydi. O xotinni qo'yib olib, u har xil, yo u aktrisa u. U san'at ko'rsatyapti, u madaniyat bu. Bu mahorat bu. Sen qaloqlar hech narsani bilmaysanlarda. Shunaqa deydi, shun darajada kirgan. U o'sha bilan o'pishib bir narsalar qilib yursa agar aktyorlik ekan, keyin chiqsa agar u er-xotin ekan. Biz bilan, sen bilan yashayman, aktyorlik qilsang bemalol. U zino emas, u aktyorlik. Ya'ni shu darajaga olib bordi shayton. Qarang. Na'udzu billahi min zalik. Demak, bu gap haqida gapirsak, gap juda ko'p. Terminologiyalarni har joyda ko'rasizlar. Billboardlarda, kitoblarda, internetda, qayerda ko'rmang, agar chuqur nazar solib, ichida tagini ko'rsangiz, shayton yotgan bo'ladi u narsani ortida. Alloh taolo qalblarimizni isloq qilsin, o'sha mazlumlarni tezroq zulmlardan chiqarishga Alloh muvaffaq qilsin. Haq yo'ldan siz u bizlarni adashtirmasin. Farzandlarimizni, zurriyotlarimizni دائم حق يلد تربيق لدغان لردن قلسن سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الذي أنزلت من عنده السور والحمد لله أما بعد يا عمر